Dastlab, ijtimoiy tarmoqlarda sohaga oid tarqalgan shov-shuvli xabarlarga munosabatlar beramiz. Bir necha marotaba avtomobil yo'llari o'yin maydoni emasligi, muzlamali va qorli avtomobil yo'llarida transport vositalariga sirpanish maqsadida turli harakatlar qilmasliklar bo'yicha ogohlantirishimizga qaramasdan, ijtimoiy tarmoqlarda qo'shtirnoq ichida mashhur bo'lishni niyat qilgan, o'zi va atrofdagilar hayotini xavf-xatarga qo'yib, turli manyovrlar bilan driftlar qilib harakatlangan haydovchi ijtimoiy tarmoq vakillarining e'tiroziga sababchi bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan Qoraqalpog'iston Respublikasi yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan haydovchi aniqlandi va tegishli tartibda chora ko'rildi. 11-dekabr kuni 2023-yil qor yog'ani bilan shu mashinamni rushnoy tartib drift etganman. Bu narsani o'zimni Instagram sahifamga qo'yganman. Bu Instagram sahifamdan olib turib, har xil montajlanishi Telegram kanallarda tashlab berganlar. Buni videoga tushirgan o'zimni do'stim aytgan aybimizdan pushaymonmiz. Boshqa bunday holat takrorlanmaydi.